Давай, давай. Ana. Mujik. Va Feruzaxon qaynigachizni ishlatib o'zingiz yonida qarab turdingizmi bezrayib deb noto'g'ri gumonga bormanglar. Men kechga qolib kelgunimcha pari chaqqonlik qilib xamirlarni tayyorlab qo'yibdilar. Qolgan ishlarni esa birgalikda qilishga kirishib ketdik. O'zi zakaz erimdan tushdi. Qovoqli mantini juda ham yaxshi ko'radilar. Biz esa go'shtlisini yaxshi ko'ramiz. Xullas o'zini xafa qilish yo'q. Ustozlarimiz niyat qilsangiz to'liq so'rang, xayrlisini so'rang deb aytishar edi. Doim ko'nglimda bir g'ashlik bor edi. Agar turmushga chiqsam, yorimni opalari yo singillari menga zulm qilmasmikan deb Allohim menga shunday opa singildek bo'lib ketadigan qaynopa yoki qayni singil nasib etgin deb so'rar edim. Pari bilan alhamdulillah hozir opa singildekmiz. Mantiga keladigan bo'lsak, oddiy mantidan Xorazm mantisini farqi faqatgina ko'rinishida ekan. Xorazmda ishining kichikgina bo'lar ekanda. Kichikgina mantilarimizni tugish jarayonida gapimiz qizib ketdi. O'zi ayollar manti, chuchvara tugishga bir joyga yig'ilishni asosiy sababi ham shu. Kayfiyatimiz ko'tariladi, suhbatimiz qiziydi. Bu orada mantilarimiz ham juda tez va mazali bo'lib pishdi. Erkaklar ishdan kelgunga qadar o'zimiz o'tirib iftorlik qildik. Alloh taolo barchamizni tutayotgan ro'zalarimizni o'z dargohida qabul etsin. Xonadonlarimizdan qut baraka arimasin, mehr oqibatimiz esa hech qachon yo'qolmasin.